Assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari. Mana bugun xudo xohlasa HTML va CSS bo'limimizning 4-chi darsini ham boshlaymiz. Keling, buning uchun avvalambor robotcha stolimizga papka sazdat qilib olamiz va buning nomini HTML 4-chi dars deb nomlaymiz. Va buni har doimgidek Visual Studio Code Editorimiz orqali ochib olamiz va uning yo'nalishi albatta birinchi navbatda va robotcha stol HTML 4-chi dars. Xo'p, bizda papka ochildi va keling bunga index.html pageimizni yuklab olamiz. Va bugunga o'tadigan narsamiz shundan iboratki, bugun biz imijlar haqida va HTML formatting elements, ya'ni HTMLning tekstlarini va shunga o'xshash taglarni biz o'zimiz xohlagan o'lchamda, ya'ni o'zimiz xohlagan ko'rinishda ishlatishimiz uchun bir necha taglarni sizga ko'rsatib o'tamiz. Va keling biz boshladik. HTML 5, ya'ni buni skeletini yasab oldik, har doimgidek tezkor ko'rinishda. Va bu yerga HTML 4-chi dars deb nomlaymiz, keling. HTML 4-chi dars. Va body qismimizga asosiy kodimizni yozamiz. Buning uchun avvalambor biz image tagi, ya'ni biz bilamizki, veb saytlarda rasmlar, ya'ni JPG format, PNG formatdagi rasmlar aks etgan bo'ladi va biz o'shani qanaqa qilib chiqarishimizni, ya'ni veb sahifamizga biz qanaqa qilib chiqaramiz degan savolga bugun javob olamiz. Xudo xohlasa, keling avvalambor buni browserimizda ochib olamiz. Open with live server qilib, ya'ni to'g'ridan to'g'ri biz brauzerda kodimiz natijasini ko'rishimiz mumkin, faqat saqlanib qilganimizdan keyin albatta. Endi keling image tagini yarataman. Keling bu yerda alt va source attributlarni o'chirib turaman, ya'ni bizda image tagining o'zi bor. Keling buni saqlanib qilib ko'raman va brauzerimda natijani ko'rmoqchiman. Mana hech qanaqa bizda natija yo'q, ya'ni chunki bizda hech qanaqa unga manba ham, source ham, ya'ni yo'nalish ham bermadi. Endi keling, biz source deganda nima tushunamiz? Bu source image tagining attributi hisoblanadi, ya'ni bu src bilan yoziladi va buning ichiga rasmning qayerda joylashgan o'rnini ko'rsatishimiz kifoya. Keling, buning uchun biz avvalambor robotcha stolimizda rasmimiz bor, o'shani papkamizga joylab qo'yamiz va bu rasmimizning nomi image.jpg. Keling bu yerga image.jpg formatda yozamiz va ketdi va buni saqlanib qilib brauzerimizda ko'ramiz. E'tibor bergan bo'lsangiz, bizda rasm, ya'ni natijamiz chiqdi. Endi keling buni birdaniga image.jpg yoziladimi degan savolga javob beramiz. Endi buni har xil yo'llar bilan bunga yo'nalish berishimiz mumkin, ya'ni rasmni topib ol degan har xil buyruq berishimiz mumkin. Buning uchun keling sizga boshqacha yo'lini ko'rsataman, ya'ni qiyinroq yo'lini, siz qiynalmasligingiz uchun keyinchalik. Buning uchun biz HTML 4-chi dars papkamizga kiramiz va bu yerga kirib images degan papka sazdat qilib olamiz va buning ichiga biz olib kelgan rasmimizni qo'yib qo'yamiz, ya'ni joylab qo'yamiz bunga. Va bizda endi Visual Studio Code Editorimizga kelganimizdan keyin yana buni saqlanib qilamiz va natijani ko'ramiz. E'tibor bergan bo'lsangiz, ya'ni biz image.jpg deb nomlangan directiondan bu image tagi rasm topa olmadi, ya'ni natija yo'q. Natija yo'qmi? Demak, rasm yo'q. Mana e'tibor bergan bo'lsangiz, sizga hozir yaqinlashtirib ko'rsatishga harakat qilaman. Mana shunaqa tarzda rasm yo'q bo'lsa, ikonga chiqib qoladi. Endi biz buni qanaqa qilib chiqaramiz? Ya'ni bizda muammo bo'lgan narsa, hozir buni papkaga joyladik va bizda yo'nalish o'zgarib ketdi. Keling buni o'chiramiz. Hozirgi turgan joyimda, ya'ni indeksni nuqta HTML page turgan joyidan bitta orqaga qaytamiz. Ya'ni orqaga qayt va ichkariga kir. Ya'ni orqaga qaytganingda
page'dan çıkkaningda qaysi papkalar bor? Ya'ni bu bitta slash belgisini qo'ysak, bizga e'tibor bergan bo'lsangiz, papkalarni ko'rsatadi. Bu yerda faqat bizda images degan papka bor. Mana e'tibor bergan bo'lsangiz, bu yerda chiqdi. Agar bizda juda ko'plab, ya'ni images 1, images 2, ya'ni shunga o'xshagan sizda papkalar bo'lsa, ya'ni rasm qo'ymoqchi bo'lgan papkalaringiz, siz page'dan bitta chiqqan holatda, ya'ni nuqta bilan orqaga qaytgan holatda va ichkariga kirgan holatda papkalarni yo'nalishini belgilashingiz mumkin. Endi biz bu rasmni chiqarishimiz uchun images papkasiga kiramiz. E'tibor bergan bo'lsangiz, yana kirish buyrug'i bu slash va buning ichidan bizga kerakli bo'lgan image.jpg rasmini buyrug'ini berib qo'yamiz, ya'ni yo'nalishini. Endi biz buni saqlanit qilamiz va brauzerimizda ko'rgan bo'lsangiz, natijamiz boyagidek chiqdi. Ya'ni rasmimiz aniq bizda yo'nalish bo'yicha chiqdi. Tushundingiz degan umiddaman. Ya'ni bu juda ham muhim. Ya'ni siz faqatgina ya'ni mana bu yerga. Xo'p, mana sizga ko'rsataman. Bu papkani ichiga rasm tashlab qo'yishingiz, ya'ni bunga atelni papka qilmasdan rasmlarga faqat shu yerga tashlab qo'yib, mana bu yerda image.jpg ni o'zini yozib qo'yishingiz, bu ayrim hollarda sizga noqulaylik tug'diradi. Ya'ni siz bu yerda hali keyinchalik CSS, Bootstrap, JavaScriptlarni o'rganganimizdan keyin bizda mana shunaqa papkamizni alohida papka qilib joylab qo'yganmiz, biz uchun ham qulay bo'ladi, ham topib olishimizga juda oson bo'ladi. Va keyingi tushunishimiz kerak bo'lgan narsa shuki, HTML formatting elements deyiladi inglizchasiga. Ya'ni bu bizdagi tekstlarni boshqacharoq ko'rinishga o'tkazib beradigan taglar hisoblanadi. Keling, buning uchun avvalambor biz B tagini chiqaramiz. Ya'ni bu bold deb nomlanadi inglizchasiga. Bu bizning tekstimizni qalin qilib beradi. Buning uchun buning ichiga paragraph tagini yozamiz va lorem. Keling, 15 yozamiz. Va buni saqlanit qilamiz va brauzerimizda ko'ramiz. E'tibor bergan bo'lsangiz, bizda tekstimiz qalinroq formatda chiqdi, ya'ni qalinroq shriftda chiqdi. Buning sababi B tagining hisobiga bo'ldi. Keling, endi P tagini o'zini ko'ramiz. Ya'ni lorem 15. Saqlanit. E'tibor bergan bo'lsangiz, bu ikkinchi chiqargan natijamiz birinchimizga nisbatan sal ingichkaroq, ya'ni qalin emas. Endi keyingi o'rganishimiz kerak bo'lgan narsa shuki, keyingi o'rganishimiz kerak bo'lgan tag bu strong tagi. Ya'ni strong tagi orqali ham biz tekstlarimizni qalinroq shriftga o'tkazishimiz mumkin. Ya'ni qalinroq formatga o'tkazamiz tekstimizni. Keling, buning uchun strong buyrug'ini berib, bu tagni chaqirib olamiz va uning ichiga ham keling paragraph berib, lorem 15. Va saqlanit. Va natijamizni ko'ramiz. E'tibor bergan bo'lsangiz, bu bizning bold bilan yozilganimiz bu ham qalinlashtiradi, strong tagi bilan yozilganimiz bu ham qalinlashtiradi. E'tibor bergan bo'lsangiz, ularning orasidagi farq deyarli yo'q, ya'ni deyarli bir-biriga o'xshash. Lekin ikki xil tag hisoblanadi. Endi biz italik ko'rinishda, ya'ni tekstlarimizni yotiq holatda ko'rinish uchun i tagidan foydalanamiz va buning ichiga keling bitta paragraf beramiz va lorem 15 saqlanit. Va e'tibor bergan bo'lsangiz, bu bizning palmalchani holati, hech qanaqa effekt berilmagan holati, ya'ni hech qanaqa tagdan foydalanmagan holatimizda paragraf tagining natijasi bu. Endi bu i tagidan foydalangandagi natijamiz. Ya'ni bizda i tagidan foydalansak, demak yozuvlarimiz yotiqroq bo'lar ekan. Endi keyingi o'rganishimiz kerak bo'lgan narsa sub ili sub. Ya'ni bu nima? Sub. Keling, bu sub tagini ko'ramiz. Ya'ni sub degani bu bizning quyi qismimiz. Ya'ni misol uchun paragraf tagini ochdik yo bo'lmasa h1 ni ochamiz, ya'ni title'imizni. Buning ichiga hash yozamiz. Keling, sub tagini chaqiramiz va bu yerga 2 yozamiz va bundan keyin o yozamiz. Ya'ni siz e'tibor bergan bo'lsangiz, ya'ni tushungan bo'lsangiz, men h2o formulasini web sahifamda chiqarmoqchiman. Buning uchun saqlanit qilaman, ya'ni boshidan tushuntirib beraman. Ya'ni h1 ni ichiga birinchi h ni o'zini yozdim, katta h qilib. Undan keyin 2 ni pastga tushirish uchun sub tagidan foydalandim, ya'ni pastki quyi qismiga tushirib ber, o'sha
foydalanayotgan tekstimizni va keyingi o'zining holiga oni qo'shib yoz degan ma'noda. Endi buni natijasini ko'ramiz. E'tibor bergan bo'lsangiz, bizda #go formulasi natijada brauzerimizda chiqdi. Bu har xil maqsadda ishlatilishi mumkin, ya'ni shunga o'xshash vazifalarda biz sub tagini bilib qo'yganimiz yaxshiroq. Va sizga foydali bo'ladi. Va keling endi sub tagini ko'ramiz, ya'ni darajaga ko'tarish. Misol uchun biz matematikada duch kelganmizki, qanaqadir noma'lum sonning kvadrati ayro ili nimadir funksiya. Ya'ni keling biz kvadrat tenglamani yozib ko'rsatamiz sizga sub tagi orqali, ya'ni darajaga ko'tarish orqali. Buning uchun biz x darajada qilishimiz uchun albatta sub tagidan foydalanamiz va x ning kvadrati minusda 3 ko'paytirilgan x minusda 4. Keling buni endi natijada ko'ramiz. Keling bo'lmasa buni 3 qilamiz. Keling mana buni ham osonroq qilmasdan qiyinroq variantini ko'ramiz, ya'ni sub. Joy tashladik. Va bunda kub bo'ldi, demak bunga keling mana bu yerga x yozishimiz kerak va kvadrat qo'yamiz. Va buni natijada ko'ramiz. Saqlant qilib e'tibor bergan bo'lsangiz, x ning kubi minus 3x kvadrat minus 4. Ya'ni biz sub tagidan foydalanganimizning evaziga biz 3 va 2 raqamlarini darajaga ko'tarib oldik. Buni ham tushundingiz degan umiddaman. Va keyingi o'rganishimiz kerak bo'lgan tag bu im tagi hisoblanadi. Ya'ni keling buni ko'rsatib o'taman sizga im va buning ichiga keling lorem 15 kiritamiz va buni saqlanit qilamiz. E'tibor bergan bo'lsangiz, em tagi emphasize text deyiladi, ya'ni uni tekstni ta'kidlash ma'nosida o'zbekchaga tarjima qilganimizda. Yana bir e'tibor berishingiz kerak bo'lgan narsa, bu em tagi bilan i tagini deyarli farqi yo'q. Mana e'tibor bergan bo'lsangiz, bu ham qiyaroq, deyarli bu bilan bir xil. Va keyingi o'rganishimiz kerak bo'lgan tag bu small tagi, ya'ni biz bilamiz small kichkina degan ma'noni beradi va buning ichiga kelingda paragraf tagini hosil qilib olamiz va buning ichiga small tagini kiritib olamiz va bunga lorem keling 15. 15 bera qolaylik, ham yaxshiroq bo'ladi o'zimiz uchun. Uzr, ko'proq beryapman, 115 beryapman. Saqlanit qilamiz. Va buni brauzerimizda ko'rdik. Mana e'tibor bergan bo'lsangiz, bu buning paragrafning palmalchani, ya'ni hech qanaqa effekt berilmagan normal holati, bu esa small tagga berganimizdan so'ng chiqadigan natija, ya'ni nisbatan kichiklashdi. Endi keyingi o'rganishimiz kerak bo'lgan narsa del tag. Ya'ni del tag nima? Ya'ni biz tekstimizni, raqamimizni yoki shunga o'xshash narsalarni ustiga, ya'ni uning ustiga chizib qo'yadigan tagi, ya'ni belbog'i del tag orqali belgilanadi. Keling buni ko'ramiz. Del tagini chaqiramiz va lorem 15. Lorem shunaqa 10 o'zini yozib qo'yalik. Bizga hammasini chizish shart emas chunki. Mana e'tibor bergan bo'lsangiz, lorem 10 ning belbog' qismiga, ya'ni belbog' qilib bunga yozishimizda xizmat qildi bu, ya'ni del tagi. Va keyingi o'rganishimiz kerak bo'lgan narsa, yana bir narsani ta'kidlab o'tishim kerakki, del tagi qachon ishlatiladi? E'tibor bergan bo'lsangiz, biz skidkalarda, do'konlarda, ya'ni qanaqadir bozorlarda ko'zimiz tushgan bo'lishi kerak, ya'ni narxlar taxtachasiga, u yerda, ya'ni biz olishimiz kerak bo'lgan narxda skidka bo'lsa, u avvalgi narxi ustidan chiziladi. Misol uchun keling, shuni o'zimiz ko'rmoqchimiz, shunaqa qilib 15 115 dollar belgisini qo'yamiz. 115 dollar. Va keling buni del ichiga qo'yishimiz kerak edi. Buni ichiga joylaymiz. Ya'ni del tagini chaqirdik va buni ichiga qo'yamiz, del tagini ichiga va buni saqlanit qilamiz. E'tibor bergan bo'lsangiz, mana bizning narximiz, ya'ni yo'q bo'ldi, ya'ni avvalgi narxda sotilmayapti degan ma'noda ishlatishimiz mumkin. Endi bunga ayrim effektlar beriladi. Bu o'zining HTML dagi holati hisoblanadi.
va bizning oxirgi o'rganishimiz kerak bo'lgan narsalardan biri bu insert tagi hisoblanadi. Ya'ni bu paragraf tagining ichiga ins tagi kiritiladi va uning ichiga kering lorem 10 bera qolamiz. Va buni saqlanit qilamiz va brauzerimizda ko'ramiz. E'tibor bergan bo'lsangiz, bizda ins tagini berganimizdan keyin natijamizning, ya'ni bizning tekstimizning tag qismiga, ya'ni underline qilib chizib berdi, ya'ni uning ostki qismini chizib berdi. Ya'ni o'sha, ya'ni insert tagi bu bizga tekstning tagiga chizishimiz uchun, ya'ni chiziq chizib qo'yishimiz uchun ishlatiladi. Del esa bu, ya'ni yozuvimizning belbog' sifat chiziq chizib beradi, ya'ni uning o'rtasiga chiziq chizib beradi. Va bugungi darsimiz tugadi. Keyingi darslarda uchrashguncha xayr.